Qozog'istonga 6-sentyabr kuni yetib borgan prezident Islom Karimovni Ostona aeroportida prezident Nursulton Nazarboyev shaxsan kutib oldi. Karimovga hamrohlik qilayotgan O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov tashrifning birinchi kunida qozog'istonlik hamkasbi Erjon Qoziqonov bilan uchrashdi. Qozog'iston tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Altay Abibullayev Ozodlik muxbiri bilan suhbatda 2 kunlik tashrif davomida o'tkazilgan uchrashuvlar haqida bularni ma'lum qildi. Prezident Qozog'istonni лично встретил высокого гостя в аэропорту Астаны. Qozog'iston prezidenti yuqori martabali mehmonni Ostona aeroportida shaxsan kutib oldi. Shu kuniyoq Qozog'iston va O'zbekiston tashqi ishlar vazirlarining uchrashuvi o'tkazildi. Tomonlar keng hamrohlik masalalarini muhokama qildilar. Tashqi ishlar vazirlari uchrashuvi yakunida Qozog'iston va O'zbekiston respublikalari tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2012-2014 yillarga oid hamkorlik dasturi imzolandi, dedi Qozog'iston rasmiysi. Altay Abibullayevning aytishicha, 7-sentyabr kuni ikki davlat prezidentlari boshchiligidagi delegatsiyalarning tor va keng doiradagi uchrashuvlari o'tkazilgan va hukumatlararo qator kelishuvlar imzolangan. O'zbekiston prezidenti ma'muriyati va tashqi ishlar vazirligidan Islom Karimovning Qozog'istonga tashrifi haqida qo'shimcha ma'lumot olishning imkoni bo'lmadi. Qozog'iston tashqi ishlar vazirligidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Qozog'iston tomoni muzokaralar uchun taklif qilgan qator hujjatlar orasida mehnat muhojirlari faoliyati va ijtimoiy muhofazasiga oid kelishuv loyihasi ham bor. Mehnat muhojirlari asosan O'zbekistondan Qozog'istonga borishi inobatga olinsa, bu hujjatda gap o'zbek mardikorlari haqida ketayotganini tushunish mumkin. O'zbekistonlik mehnat muhojirlari Qozog'istonda ko'ngilsiz vaziyatlarga tushib qolishi tez-tez uchraydi va aftidan ularning huquqiy holati va ijtimoiy muhofazasi masalasi rasmiy Ostona uchun dolzarb muammoga aylangan. Shu sababdan Qozog'istonda mehnat qilayotgan 100 minglab mehnat muhojiri prezident Karimovning tashrifidan umidvor. Asli xorazmlik 35 yoshli Gavharxon 5 yildan beri Qozog'istonning Orol shaharchasida mardikorlik qiladi. O'zbekistonda tirikchilik qilishning imkoni qolmaganidan ko'plab ham qishloqlari bilan qo'shni mamlakatga chiqib ketishga majbur bo'lganini aytar ekan. Suhbatdoshimiz ikki davlat rahbari uchrashuvidan o'zlari uchun naf bo'lishiga umid bildiradi. Bilmayman, bizlar prezidentimiz qachon insof keladi, uni bilmayman. Da shunday xotin-qizlar xo'rlanib ketdi. Ishlaysan, ishlayman bilan ham o'zbeklarni bir so'mni o'rnida qo'ymaydigan bo'ldi. Bir itni o'rnida qo'ymaydigan bo'ldi. Ishlaysan, buyun-buyun ertang-ertang shunchalik ishlasang ham yarimini beradi, yarimini falon vaqtda ya pul yo'q, shunday deb qo'ymaydigan bo'ldi. Dedi Qozog'istonda mehnat qilayotgan xorazmlik ayol. Qozog'istonlik siyosatshunos, tahlikalarni baholash guruhi direktori Do'sim Satpayev mehnat muhojirlarini himoya qilish birinchi navbatda mahalliy hukumatning mas'uliyatidir, dedi. Lekin O'zbekistonning ishtirokisiz buning imkoni yo'q. Но давайте исходить из того, что само узбекское руководство в течение многих лет вообще не признавало такое понятие, как трудовые мигранты из Узбекистана. Eng avvalo O'zbekiston hukumatı o'zbekistonlik mehnat muhojirlari tushunchasini ko'p yillar davomida tan olmay kelganini aytish joiz. Masalan, Rossiya ham ko'p vaqt davomida O'zbekistonga mehnat muhojirlari huquqlarini himoya qilishga oid kelishuvni imzolashni taklif qilgan edi, lekin Toshkent bu masalani paysalga solib keldi. Qozog'istonda ham xuddi shunday muammoni ko'rib turibmiz. Qozog'istonga tirikchilik ilinjida kelayotgan O'zbekistonlik mehnat muhojirlari ozmunchami? Ularni himoya qilish kerak albatta. O'zbekiston ishtirokisiz esa buning imkoni yo'q. Agar bu tashrif davomida hech bo'lmaganda mana shu masala hal bo'lsa, bu katta natija bo'ladi, dedi siyosatshunos. O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida boshqa muammolar ham talaygina. O'zbekiston hukumatı 1 avgustdan boshlab mamlakat hududidan yuklarni tranzit qilish tartibini o'zgartirgach, qo'shni Qozog'iston chegarasi oldida minglab yuk mashinalari turib qoldi. Ko'plab yuklar vaqtida manzilga yetkazilmayapti. Bundan tashqari, ikki davlat o'rtasida fuqarolarning vizasiz bordi-keldisiga oid kelishuv bo'lishiga qaramasdan, fuqarolar chegara punktlaridan o'tishda turli qiyinchiliklarga duch keladi. O'zbekiston chegarachilari odamlarni soatlab ushlab turadi. Darvoqa mazkur kelishuvga o'zgartirish kiritish masalasining ham Karimov tashrifi davomida muhokama qilinishi kutilayotgan edi. Qozog'iston O'zbekiston uchun asosiy savdo hamkorlaridan biri bo'lishiga qaramasdan, rasmiy Toshkent keyingi paytlarda qo'shni respublikadan sotib olinadigan asosiy tovar un importini qisqartirishga harakat qila boshladi. Shu paytgacha O'zbekiston 1 million tonnadan ortiq qozoq unini sotib olar edi, lekin kelasi 3 yil davomida buni 50%ga kamaytirmoqchi. O'tgan qish mavsumida O'zbekiston o'z hududi orqali o'tadigan Qozog'iston elektr tarmoqlaridan elektr quvvatini o'zlashtirgani ikki davlat o'rtasida jiddiy munozaraga sabab bo'lgan edi. Qozog'iston tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Altay Abibullayev o'zbek yetakchisining tashrifi o'zaro kelishmovchiliklarni bartaraf qilishiga ishonch bildirdi. Очень конструктивном духе, дружественном духе этот визит
очень успешно будет проведен. Бу ташриф ота конструктив, достана рухта муафакатли, отказлишке шубхамыз йок, мамлекетларымыз ортасда, достана лакаларнын яна дарваданышге умид кылып каламыз, деді Қазақстан расмисы. Қазақстанлик тахлилчи Досым Сатпаев эсе Каримовнинг ташрифи шархловчилар арасында Қазақстан билан Ўзбекистон етекчилари ортасидаги кўп йиллик рақобат мавзусининг яна муҳокама қилинишига туртки бўлди, деди. Ўз икки давлат ортасидаги келишмовчиликларнинг асосий манбаси собиқ совет ҳудудида энг кекса бўлган буюк етекчи ортасидаги ўзаро рақибликдир ва у сақланиб қолар экан давлатларро муносабатларда иллиқлашувга умид кам, деди давомида сиёсатшунос. Я сомневаюсь, учитывая то, что эта встреча действительно 14-я, а на предыдущих встречах делались одни и те же заявления. Бунга шубхам бор, мазкур учрашув бу даражадаги учрашувларнинг 14-сидир ва аввалгиларида ҳам яқин қўшничилик ва дўстона муносабатлар ҳақидаги қуруқ баёнотларни кўп эшитганмиз. Албатта, Ўзбекистон яқинда янги ташқи сиёсат доктринасини эълон қилганидан кейин қандайдир умидлар пайдо бўлди. Унда Тошкент ташқи сиёсатида устувор юнолиш Марказий Осиё бўлиши айтилган. Лекин шахсан мен бу тўлиқ амалга кўчишига катта шубҳа билан қарамоқдаман, деди таҳликаларни баҳолаш гуруҳи раҳбари Дўстум Сатпаев.